Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, hurmatli obunachilar, o'zimiz obunachilar. Xo'p do'stlar, viewerslar bilan Aliyev kanali ukida Muhammad Ali do'stlar navbatdagi sizlarga foydali bo'lgan do'stlar videoni ko'rsatganimiz uchun g'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bugun sizlar bilan Toshkent shahridamiz, Sergelida do'stlarim, Toshkent Motors do'stlarim rasmiy diler salonidamiz. Oldinda Behruz aka, assalomu alaykum. Charchayapsizmi? Bardam aqvat. Xo'p, aka aksiyani bombasini boshlab yubordik. Tul topparlarga degandingiz. Xudo xolasa kameralar ko'tarasiz, razi kelyapti aka oldingizga. Bugun ma'lumotlarni zo'r qilib berasiz. Xo'p, siz olmashib olasiz. Avvalambor assalomu alaykum hamma kuzatuvchilarga. Mana bugun Toshkent Motors rasmiy dilerimizga TM Gurzoy mashinalarini to'rt xil variantida olib kelib qo'ydik. Xudo xolasa bu yog'i mustaqillik aksiyasi narxlar juda ham bomba darajada ekan. Bu hali beri bo'lmagan. Bunaqa Gurzoy mashinalar labona narxida daji bunaqa Xitoydan kelgan sifatli Gurzoy mashinalar hali beri hech qayerda bo'lmagan. Gap yo'q. Xo'p, Behruzaga bitta narsa asosida so'rab qo'yaki, bularni hozir ma'lumotlarni sizdan so'rayman deyapman, videoda boshda katta gapiryapman. Labolardan aqlli pul topar. Shunaqa. Ya'ni lyuks mashinalarda o'yapman. Adashmasam, konditsionerlar ham bor bularda, to'g'rimi? Konditsioner, magnitofon, hamma qulayliklar mavjud. Gap yo'q. To'rt xil xili bor. To'rt xil variantlardan bor. Xudo xolasa video davomida ko'rsatib, narxlar bilan ochiq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kuzatishda davom etsalar pastdagi nomerlarga yana bog'lanib qo'shimcha ma'lumotlarni olishlari mumkin. Gap yo'q. Behruz aka, hozir nimani hisobiga bunaqa katta aksiya bo'lmoq qo'yaryapsizlar? Endi aka, xudo xolasa mana Toshkent Motors avtosaloni anchagina yana yo'lga kirib yurishib rasmiy dilerlik maqomiga ham ega bo'ldi. Xudo xolasa endi bu yog'iga mashinalar ikkinchi partiyalari kirib keldi. Zapchas tomonlama, servis tomonlama hamma imkoniyatlar yaratildi. Endi bu yog'iga narxlar qimmat emas. Kunora arzonlash davom etadi aka. Gap yo'q. Do'stlarim, videolarni boshlab olyapmiz akalarim. Bittadan like bosib qo'yasizlarga umidman. Meni hamda akamiz Behruz akani kichkinagina meni chaqsin qadrlagan holatda do'stlar, sizlarga arzon arzon qilib aksiya narxlarda narxlarni aytib o'tamiz. Keyin do'stlar, xabarlar bor. 8 o'rindiqli ko'p avtomobillarga 1-avgustdan to'g'ri aytgan bo'lsam, xususiy firmalarga ochilgan rasmiy ochildi. Do'stlar, rasmiy ochildi qisman. Shu ochilgan do'stlar sababli Toshkent Motors do'stlar salonlariga narxlarga ta'sir qilgan. Narxlar anchagina tushgan, hozir videoda ko'rasizlar. O'tgan videoga qaraganda narxlar bugun anchagina arzon bo'ladi. Ketdikmi aka? Ketdik aka. Unda boshlab yubordik. Xo'p, aka, o'zi bu mashina haqida, brend haqida og'zingizga to'xtalib o'tsam, bu mashinamiz TM, ya'ni Toshkent Motors avtosalonining o'zi o'sha logotip bo'yicha ishlab chiqarilgan. Buni asli kelib chiqishi Kama brendi ostida kelib chiqqan. Ya'ni Kama o'sha 2001-yillardan buyon ishlab chiqarib, haligacha sotuvi yaxshi bo'lgan brend asosiga qilingan. Ibiza uni yanada takomillashtirib, yanada sifatlilashtirib, resurslarni, keyin yana shu nima deydi, podushkalarni, orqa hamma qulayliklarni shu nima deydi, mashinaning yuragini yana baquvvatlashtirib, TM qilib yanada yuksaltirdik. Endi bu turilgan varianti bu. Ha, takomillashtirilgan varianti. Aka, endi ichki holatlarini ham ko'rsatib o'ting. Bunda savol bor aka, yurtdoshlarimiz hammasi rastug'lar bunaqa savol Behruz aka. Mana shu avtomashinaga qarang, necha tonna yuk ko'taradi? Bu mashina o'zi asli 1 tonna 200 kg yozilishi shunaqa, lekin 3.5-4 tonnagacha ko'targan yurtdoshlarimiz bor. Blogerlarning shu videolarida ham aytib ko'rsatib o'tilgan. Ana agar ishonmaymiz bu yolg'on ma'lumot degan yurtdoshlarimizga, biz ishonarli tarzda qilib shu haydab minib yurgan akalarimiz nomerlarini bemalol bera olamiz, chunki ishonchli hammasi. Sababi do'stlar, nimaga buni so'rayapman aka? Sababi mashinamiz qush kabina bo'lyapti hamda 5 ta odamni birdaniga o'z ichiga olyapti. Shuning uchun sira so'radim, bu yuk ko'tarishiga, yuk tortishiga qanaqadir bir ta'sir qiladimi desam, yo'q do'stlar, bu akamiz aytyapti 2 tonnagacha deyapti. Hozir ko'rsangiz aka buni. Xo'p, yozilishi o'zi 1 tonna 200 kg, lekin 3.5-4 tonnagacha bemalol ko'taradi. Bizning xalqimiz bosaveradi. Bosaveradi aka. Muammosi yo'q, hech qanaqa. Chunki mana nima holatlarni ham ko'rsatib o'tdik. Ramalari. Ha. Orqa tomonlari qo'sh balon ekan. Oldingi ramalari, resurslari daji 2-tali, 4-tali emas, 6-tali aka. Benzobak 5 tali bunda aka. Benzobaklari 45 litrgacha. 45 litrgacha. 45 litrgacha. Mashinaga bemalol metan gazlarini sinovga qilsa bo'ladi. Gap yo'q. Agar o'rishmayotgan bo'lsam, o'tgan oyda bonus qilib metan qo'shib yuborgan ekan. Shunaqa. Hozirgi kunda qanaqa? Hozirgi paytda ham endi skidkada yanada arzon qilib qo'ydik narxini. Misol uchun 2000-3000 dollarlargacha arzonlashtirib tashladik, chunki ikkinchi partiyalari anchagina sotuvi jadal tarzda ketyapti aka.
Xudo xolasi yana gaplashamiz, telefon qilsa metallarni ham chiroyli narxlarda kelishib, agar narxni o'zida qo'shib berishimiz mumkin aka. Demak, kelishilgan narxlarda bo'lyapti hozir. Shunaqa, shunaqa. Lekin narxida minus nima qilgan? Skitka qilgan. Skitka qilingan aka. Yaxshi, do'stlar, mana mashinamiz bitta o'zini ko'rsatib qo'y, hurmatli obunachilar. 3ta odamni o'z ichiga oladi. Hattoki do'stlar, orqa tomonda eshiklarimiz ham luks holatda. Knopkada ko'rib turganlaringizdek. Do'stlar, mana 3ta odam bemalol sig'adi bu yerga. Bo'lmasa-ki bitta chiqing endi aka. Bismillahir rohmanir rohim. Qani? O'tirib ko'rsating. Birinchi do'stlar, yurtdoshlarga bo'ylaringizni ham, ha, anchagina keng edi. Ha, ana do'stlar. Buda yotib ham ko'rsatib qo'ying endi ishonmaydi. Kengligiga. Endi bunday yotib uchun. Lekin to'g'ri aytdingiz aka, to'g'ri ma'lumot berdingiz. Misol uchun uzoq yo'lga chiqqan, safarga chiqqan yurtdoshlarimiz bemalol shu orqada yotib dam olib ketsalar bo'ladi. Aytaman, bekorga aytayapman, aka, yotib ko'rsatsangiz, kitdagi odam bemalol yotib ham ketaveradi. Mashinamiz endi 3 kishilik mashina, misol uchun qishda pechkalari, yozda issiq kunlarda konditsionerlari mavjud. Kechqurun yotishga yoki da uzoq yo'lga qatnashishga ham obyekt paytida qulay. Gap yo'q, ko'rsatamiz bu yog'ini ham. Ha, ha, do'stlar. Siz ashyodan turib ham gapirsiz bo'laveradi, men sekin ko'rsataman. Videoda boshlaymiz. Skorchlari ana ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Bu yerda klimat kontrollari, rullari juda ham yumshoq, gidravlik, usilenni gidravlika bu oddiy gidravlikadan emas. Gap yo'q. Magnetofon, o'rtadagi tapida bor, manchagina keng. Ha, aka. Ha, bitta zavat qilib ko'rsatamiz men. Yurib ketmaydi, hali so'yinish kuni boshlandi. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Tablolar ham chiroyli tarzdagi. Do'stlar, oynaklarni bir tezligiga mahal berib qo'yasizlar bularni. Yuk mashinalarda ko'pchilik aytadi, luks bo'lsa ham sekin ishchi holatda bo'ladi, ishingiz yo'q do'stlar. Bu TM avtomashinamizda bunday emas. Maksimal tezlik 180 aka bunda. 180 do'stlar soatiga kilometr bosib o'tadi. Yaxshi, bu qanaqa variant edi endi bu? Qo'sh kabinali, qo'sh balonli TM 03 varianti. TM 03 varianti bo'lyapti. Tushunarlik. Xo'p, yaxshi. Ha, Behruz aka, narxini aytasiz endi buni aka bizga. Asta bu mashinalarimiz narxidan to'xtalsak, endi buni qarang aka. Misol uchun ko'pchiligi qo'sh kabinali emas, oddiy yakka kabinali variantlari ham kerak. Mana bu tomonimizda ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi, qo'sh balonli yakka kabinali variantlari. Aha. Xo'p. Aka, savol bordi. Nimaga uni narxini aytmasa ketyapmiz hozir, hayronman. Endi aka, bu nima deydi, shu qiziqtirish tarzidami? Endi xudo xolasi mashinalarni sekin holatlarini tanishtirib, keyin narxlar bilan boshlasak. Ha, demak, to'liq ma'lumot beramiz. Oxirida birin-ketim bunisini variantlariga qarab narxini aytamiz. Beramiz. Endi bu mashinamizning bortun uzunligi ko'pchilik uchun qiziq, 280 ga 180. Yakka kabinaligini varianti. Lekin yo'q, bu menga kichkinalik qiladi. Yuklari, misol uchun 3 metrlik yuklarim bor degan yurtdoshlarimizga 320 ga 180 metrli. Xo'p, bortun uzunligida TM04 varianti ham bor buni. Bekorga biz 4 xil variantidan demadik aka. Aka, o'z 4 chunki aka bo'lsa, eng arzon variant mana shu bo'lyapti endi boshlaymiz. Bundan ham arzoni bor aka. Ha, bundan ham arzoni. Arzoni yakka balonli bo'ladi orqasi. Bu ham xuddi shu mashinalar bilan bir xil hajmda yuk ko'taradi. Yaxshi. Bu endi bunda ham luks konser mashina bunisi ham? Ha, shunaqa luks. Gap yo'q do'stlar, bunisi ham luks variantda. Center zamib. Gap yo'q do'stlar. Bu pul ishlari luks holatda. Maksimal tezligi buni ham 180 bosib o'tirgan soatiga. Magnetofonlar bilan jihozlangan do'stlar, konditsioner, pechka hamma yo'g'i joy-joyda. Endi do'stlar, bunisi 2 kishilik variant bo'lyapti. Bunisi yakka kabina do'stlar. Orqa tomonlari ham qo'sh kabina. Otkichi qancha edi bundagi? Otkichi bularda 90 tali bo'ladi. 90 otkichi, ya'ni 1.3 tons motor, sepli motor bo'ladi. Ancha quvvat motorli hisoblanadi. Gap yo'q. Nimaga bu 1.3 motor? Chunki ekonomishin tomonidan rasxodlari anchagina kam. Misol uchun 4 tonna mashinani bemalol torta oladi aka. Metan propan ketaveradi. Metan propan gazlan bemalol sinov. Qancha ko'taradi bunisi? Aynan mana shunisi. Bular ham xuddi shunaqa 3 tonna 4 tonnagacha bemalol ko'taradi. Aka, nimaga misol uchun 1-2 tonna deb turib, 3.5 4 tonna deyapsiz deyish mumkin yurtdoshlarimiz, lekin biz o'zimiz shu sotgan yurtdoshlarimizdan, shofyor akalarimizdan so'rab ko'rdik. Qo'rqmasdan 4 tonnagacha yuk bosayapman deb aytishdi. Biz yolg'on ma'lumot bermaymiz. Bu yerda ochiq faktlar aytib o'tamiz. Tushunarlik. Do'stlar, ko'rdingiz mana sizlarga, bunisi endi narigidan ko'ra arzonroq variant do'stlarim, TM01. Akamiz aytayapti, aka, bu qo'sh balonlik bo'lgani uchun bu sal qimmatroq. Shuna. Bundan ham arzoni bor aka. Bundan ham arzoni bor, yakka balonligi. Yakka balonligi. Endi aka, mashinalarni ko'p kuttirmasdan, cho'zmasdan narxlarini aytib o'tsam, TM01 mashinamiz 14500 dollarda, TM02si 15000 dollarda, 03 04. Ya'ni dubl kabinali va borti ozgina uzoqroq bor.
ular narxi $15,500 bu degani Hertzlini avtokredit yoki leasing avtoleasinglar orqali olinadigan narxlari. Agarda men leasing yoki kredit yoqtirmayman, naqdga olaman degan yurtdoshlarimizga narxi $1,000 skidka qilib beramiz. Tashke Motors avtosalonida mustaqillik aksiyasi mana shunaqa bo'ladi. Naqdga bo'lsa shunaqa. Hali beri bunaqasi bo'lmagan birorta avtosalonda. Ya'ni bu degani Xitoydan kirib keladigan Inamarka shunaqa gruzoviy mashinalar narxi labor narxida tenglashib ketdi degan aka. Qo'rqmasdan aytishingiz mumkin. Pastdagi nomerlarga yana bog'lansalar qo'shimcha ma'lumotlarni berib, narxlar haqida ma'lumotlarni tushuntirib o'tamiz. Hozir aka buni to'g'ri xili bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri xili bor. Biz ikki xilini ko'rsatib o'tdik. Ya'ni ikki xili ko'chada bor. Ko'chada ham bor aka. Bemalol chiqib qo'rqmasdan ko'rsatishingiz mumkin. Ketdi bir qadar ko'rsatib qo'yilgan aka uni. Xo'p. Keyin aka to'g'ri tushunayotgan bo'lsam, bo'lib to'lash haqida ham ma'lumot berdingiz, gapirdingiz. U yog'iga ham kelishsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'lib to'lash endi bu haqida to'liq ma'lumot aytsak, rassrochka emas, через bank avtokredit tarzida xarid qilishlari mumkin aka bu yoqdan. Tushunarli. Kirib kelsak. Xo'p, bu tomondan sig'amizmi endi aka o'zingiz? Ha, bu yoqdan. Ey do'stlar, yurtdoshlar, sizlar uchun ko'chalarga chiqib ana skletdagi mashinalarni ham yirik emasdan bir qadar ko'rsatib qo'yamiz. Bu eng birinchi pozitsiyasi 01 arzon. Yakka yakka balonli bo'lsa ham g'amalari ikkitalik, bu ham bemalol o'shalar qatorida bir xil yuk ko'tara oladi. Nechta tonna ko'taradi bu? Bu ham xuddi shunday 1 tonna 200 kg, 1 tonna 500 kg yozilishi, lekin ularim 4 tonnagacha bemalol ko'rsatdi. Gap yo'q, gap yo'q. Mana bu yerda aytib yo'q-ruz aka, mana shunda bu narxi $14,500, naqdga bo'ladigan bo'lsa $1,000 skidkasi bor. Kelishtirib berilgan joyimiz ham bor. Bor aka, bor. Mustaqillik aksiyasi shunaqa bo'lib ketsa aka. Bo'lsa shunaqa bo'lsa. $1,000 zararga bo'lyapti Mehruz aka. Gap yo'q, qo'l tashlab qo'ying aka, yurtdoshlar uchun. Aka, zarar bo'lmaymiz, balki yurtdoshlarimiz uchun foydaga bo'lsa shu narsa. Ay, endi yurtdoshlarga foyda, siz salonni endi zararga bo'lyapti $1,000. Ay, endi xudo xolasa, bu yoqda bo'lsa bu yoqda. Bo'lsa bo'ldi, shunaqa. Gap yo'q. Qaysi birini yana bittasi bor degandingiz? Mana, mana bu uzuni. Uzuni, munisa? Shunaqa. Eng ko'p ko'taradigan mana shu, to'g'rimi Mehruz aka? Nechta bo'ladi? Ketdi nar tomonga dedi. Nechta bo'ladi bu? Endi bu mashinamiz 1.5 tonna yozilishi, 4 tonnadan ziyodroq yuk oladi aka bu. Gap yo'q, 4 tonna bo'lsa, 4 tonnadan qo'l qolishmasdan iloji yo'q do'stlar. Yana bav mashinalarimiz ham bor. Agar yana telefon qilishsa, ularga ham javob beramiz. Ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ketdi salonga kelmadingiz aka? Yana qo'shimcha bittikcha savollar bor. Xo'p, sizga savollar berishim kerak. Aka savolim shundan iborat, qarang. Yo'l-yo'lakay ham berib ketaman, Mehruz aka. Xo'p. O'zi Toshkent Motors avtosaloni aka, mana shu tema avtomashinalar sotayotganlar ko'p bo'lmadi. Ko'p bo'lmadi, shunaqa. Lekin odamlarda sirasi ichi ochib kelib ketdi bu mashinalar. Shunaqa. Sababi mana odamlar уже buni o'tkazib bo'ldi-da nimada? Ha, sinovdan o'tkazib. Sinovdan o'tkazib bo'lishdi. Nasi talab yaxshi bo'lyapti. Nechanchi yildan beri boshlaydilar o'zini sotishdi? Bu mashinamiz o'zi kirib kelganiga shu dekabr yanvar oylarida kirib keldi. 3-chi yil. Ha, 23-chi yil. 23-chi yil. Oxirida kirib keldi. Ya'ni 24-chi yil boshi bilan kirib keldi. Aha. Lekin kirib kelishidan sirozi vaqt o'tmasdan mashinalar hammasi sotilib ketdi. Birinchi partiyasi 300 dona kirib kelgandi, hammasi sotilib ketdi. Xudo xolasi ma'mullari 24-chi yil yangi tovar, yangi narxlarda arzon narxda, oldingi eski narxdan ham arzon narxda. Xudo xolasa buni ham bozor yaxshi. Ulgurib qolishlarini maslahat berardik. Tushunarli. Do'stlar, qaranglar. Ne hisoblaganda ikkita labo dupli do'stlarim pashti $20,000 borib qolyapti. Lekin biz sizlarga $20,000 ham arzoni, misol uchun mana shu necha pul edingiz dollarda? Bu $15,500. $15,500 bo'lib. Kelishtirib beramiz. Pashti do'stlarim, naqdga undan ham kamini qilib berishyapti do'stlar. Ikkita labo puli bo'lyapti. Yana kelishtirib beradigan joyi ham bor. Do'stlar, endi bitta narsani qilinglar. Bu mashinamiz labodan qanaqangi farqi ustunliklari bor do'stlar. Birinchi o'rinda do'stlar, komfortligi sizlarga do'stlar eslatib qo'ymoqchiman. Nima demoqchi aka, komfortligini-da? Komfortligi yaxshi. Keyin bo'li pulni akalar mashina lyuks varianti, kondisionerlar jihozlangan 5 ta odamni o'zining ichiga olyapti do'stlar. Shunaqa. Yuk ko'tarishi do'stlarim, qaranglar, labodi bir 2 mart 3 mart daqiqa reysdi. Aka bu mashinamizni qo'yib qo'yibdi, to'g'rimi? Shunaqa. Biz uchun bir kunda 200 ming so'mdan ikkita reys qilsa 600 ming so'mmi? A bunda bitta reysdan 600 ming so'm qilib qo'yibdi aka. Xuddi shunday. Ana shunaqa bitta reysdan 600 ming so'mdan qilsa aka, bir kunda ikkita reys qilsin, kamida uchta reys qilsin aka, 1.5 million so'm tushun bormi? Shunaqa. Ana do'stlar, sizlarga mana shuni men eslatib o'tib ketmoqchiman. Ali do'stlar. Ko'pchilik mana mashina orqa holatlari oddiy gruziy podvasi va ko'rsatishingiz mumkin. Yo'llari polni ochiladi. Endi ko'pchilik bort tentlarni ham qiziqib so'rashlar mumkin. Xudo xolasa agar telefon qilishsa, ularni ham arzon narxda gaplashib
qo'ydirib beramiz. Do'stlar, salondan olsanglar mashinani do'stlarim, salonda ham shunaqa servis xizmatlari bor. Ya'ni demoqchi, arzonroqqa tushadi, to'g'rimi aka? Sababi o'zlaridan sotib olyapti bu narsani ham. Garantiyasi bilan. Ustaxona haqida ham ma'lumot berib qo'ysizlar, ustaxona ham bor, servis xizmatlari. Bor, servis xizmatlarimiz mavjud. Tashkent Motors avtosalonida hozirgi kunda ham viloyatlarda filiallari bor, ya'ni Voha tomonda, Vodiyda ham sekin-sekin ochilishi davom etmoqda. Endi bu yoqda Buxoro, keyin Toshkentda hozirgi kunda katta servislarimiz mavjud. Yo'q, masalan haqida olib kelib ko'rsatishlar mumkin, lekin hali beri qisqanqa mashinadan muammosi chiqqan yo'q. Gap yo'q. Do'stlarim, demoqchiman, o'zimni ham xabarim bor, Toshkent Motors salonida o'zlarini do'stlarim salonda shaxsiy ustaxonasi hamda do'stlar zapchasi magazini bor. Mana shu magazin do'stlarim, mana shu Rusumdagi salonda bo'lgan barcha avtomashinalarga do'stlarim qo'shimcha jihozlar mavjud. O'zim kirib, mana video ham qilib chiqqanman. Oddiy bo'zdan tortib, to do'stlar mana shunaqangi makovoy do'stlar oynaklarigacha mavjud salonda. Aka, shunaqa zapchasi. Aka, bonuslar zo'r bo'ldi. Bonuslar zo'r bo'ldi. Narxlar yana arzonlabdi. Bog'lanib telefon qilishsa yana qo'shimcha tushunarliroq qilib tushuntiramiz. Endi aka nima deydi? Mashinadan muammosi yo'q, zapchasidan muammosi yo'q, servisidan muammosi yo'q. Endi narxini aytmasa ham bo'ladi. Telefon qilishsa, chol narxida yana kelishtiradi. Gap yo'q, do'stlar, menimcha sizlarga to'liq ma'lumotni olib berdik. Sizlardan do'stlar Ali Uskanov bo'ldi, Kerim Muhammad Ali hamda Behruz akamiz Toshkent Motor salonida. Qo'limizdan kelgancha sizlarga manfaatli, foydali video qildik do'stlarim. Agar qanaqadir savollar qolib ketgan bo'lsa, albatta komment yozib qo'yinglar. Keyingi bir kelganda aka bilan kichkinagina video chaqib ko'ramiz. Agar savollarga javob qolsa, gap yo'q. Keyin bitta narsani aytib qo'yib Behruz aka, Nasiya savdoga yurtdoshi telefon qilsa, o'zingiz telefonni ko'tarib, zo'r qilib ma'lumotni berasiz. Bankmi, leasing haqida bor savdolar bilaman, unaqa savdo bor. Bor, endi. Ana shu haqida siz ko'proq ma'lumotni berasiz. Hozir videomiz cho'zilib ketmasin deb yakunlayapmiz. Nomerlarga bog'lansiz. Nomerlarga adresni berib qo'yib qo'ying videoga o'zingiz. Nimasi qancha, bank orqali savdo qancha, leasingga qanaqa bo'ladi, qanaqa dokument kerak, necha kunda olib berasizlar, ana shu haqida o'z ma'lumot berasiz. Kelishdik aka, qo'l tashlab qo'ying. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, sizlar bilan Toshkent Motor salonida bo'ldik, Ali Uz kanalidan maxsus bo'ldi. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin.